Assalomu alaykum barcha-barchaga. Tomingiz yozda qizib ketadimi? Qishda esa uydagi issiqlik tez chiqib ketadimi? Unday bo'lsa, aynan ushbu video siz uchun. Biz professional tarzda tomga penolomboz quyish xizmatini ko'rsatamiz. Penolomboz tomni issiqdan va sovuqdan himoya qiladi. Shuningdek, tomning xizmat muddatini uzaytiradi. Ishimiz tez, sifatli va ishonchli bajariladi. Tajribali ustalarimiz zamonaviy uskunalar yordamida penani bir tekis quyadi. Natijada tomda iynada teshilgan mukammal tarzda to'lib ketadi. Shuning uchun yozgi kunlarida quyoshni nur ichkariga kirmaydi, qish kunida bo'lsa issiqlik tom qismidan chiqib ketmaydi. Haroratni bir xil darajada ushlab beradi. Tomingiz chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi va uzoq yillar xizmat qiladi. Biz O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Qayerda bo'lsangiz ham murojaat qiling, kelishilgan vaqtda, kelishilgan narxda borib ishni sifatli bajarib beramiz. Agar tomingizni ishonchli ustalarga topshirmoqchi bo'lsangiz, hoziroq biz bilan bog'laning. Telefon raqamimiz ekranda ko'rsatilgan. Ushbu nomerlarimizda Telegram, WhatsApp, Imo ochilgan. Chet eldagi akalarimizdan bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz 24 ga 7 ishlayveradi. Video foydali deb bilsangiz, like bosishni, ushbu kanalimizga obuna bo'lishni va yaqinlaringizga ulashishni unutmang. E'tibor uchun rahmat do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.